Assalomu alaykum. Matiz best avtomobiliga qilingan ishlar haqida gapirib o'tamiz. Avtomobilga qiziquvchi va avtomobilni holatini yaxshilovchi va yaxshi avtomobilda yuruvchi insonlarni bu videoni oxirigacha ko'rishlarini taklif qilib qolamiz. Ya'ni tavsiya ham qilib qolamiz. Matiz best avtomobilni polniy salon shuma izolyatsiya qilganmiz. Bu avtomobilni haydovchi inson bizni sahifamizni muntazam ravishda kuzatib borib niyat qilgan ekanlar, avtomobil olsam shu comfort tuning, ya'ni qulay sozlash ustaxonasiga kelib chiroyli holatda avtomobilimni olib chiqib ketaman deb niyat qilgan edilar. Alhamdulillah, kecha ham kelib avtomobillarni ko'rib juda ham quvondilar. Xo'p, bu avtomobilni oldi bamperini va parok qismini va orqa bamperini bo'yaganmiz. O'zida ozgina chiziqlari bor edi. Avtomobil haydovchisi aka shu ozgina chiziqlari bo'lsa ham ko'nglim bir boshqacha bo'ladi. Shuning uchun chiroyli qilib bo'yab, yaxshi holatga keltirib beringlar degan edilar. Bizni ustaxonada eng qulay bo'lgan holatdagi ishlar qilinadi. Ya'ni avtomobilingizni olib kelasiz, bizni ishimiz bo'lsa, 2 kunlik, 3 kunlik ishimiz bo'lsa, shu 2-3 kun davomida boshqa ishlar bo'lsa ham tanish bilish ustalarimizga yoki ustalarga, ustakalarga olib borib, kraska sepish kerak bo'lsa, kraska septiramiz, salonini plastmassalarni bo'yash kerak bo'lsa, ularni ham qildiramiz, miyatini chiqarish kerak bo'lsa, miyatinasini ham chiqazib beramiz. Xullas, bitta ustaxonada xudo xohlasa barcha ishlar bitib ketishi mumkin. Bu avtomobilni oldi qismidan boshlasak, gabaritiga oq yonadigan lampochka qo'yganmiz va tumankasiga LED lampochka qo'yganmiz. G5, nomi G5, ko'pchilik biladi va gabarit joyiga, kichkina yonib turgan joyiga keramika diod lampochka qo'yganmiz. Gabarit lampochkasi donasi 10 ming so'mdan. Pastdagi G5 LEDimiz oq yonadigan LED. Hozirgi kunda narxi 15 dollar, ya'ni 150 ming so'mlar atrofida bo'ladi. G5 LEDni tumankaga o'rnatib berish hozirgi kunda 50 ming so'm. Bu avtomobilga tumanka qo'yganmiz. Tumanka shishali tumanka bo'ladi, 150 ming so'm. Setga qo'yganmiz. Mana Matiz avtomobiliga boshqacha katakchalik, ya'ni 3 burchak katakchalik setkalar chiqqan. Mana shunaqa setkalar o'rnatilgan va achkisiga, qoshiga setka qo'yilgan. Xo'p, farasiga lampochka o'rnatilgan. Oq yonadigan, yani oq deganda sariq, sarg'ish bo'ladi-yu, lekin o'zinikiga nisbatan sal oqroq yonadi. 190 lampochka turibdi. Yoritishi yaxshi, xudo xolisi. Ko'pchilik Matiz avtomobilini haydovchi insonlarga yoqadigan Espero kalpak o'rnatilgan. Bu kalpaklar ko'pchilikni esida bo'lsa kerak, Nexia avtomobillarida zavoddan chiqardi. Hozir ham shu eng yaxshi sifatli kalpaklarni bozordan olib chiqib o'rnatib berganmiz. Bu kalpakni narxi hozirgi kunda 100 ming so'm. Parogi kraska sepilib va oq laminat, ya'ni oq plyonka yopishtirilgan. Ko'pchilik biladi, best avtomobil zavoddan chiqqan paytida shunaqa naklaykasi bo'ladi, iminni shotida shunaqa qilib chiroyli qilib yopishtirganmiz. Bizagacha kegullarigacha nikkel o'rnatilgan ekan. Xo'p, tashqi qismini, birinchi tashqi qismi haqida gapirib o'tamiz. Orqa bamper bo'yalganligi to'g'risida gapirib o'tdik. Orqa oldi bamperni va parok qismini bo'yab berishlari, orqa oldi bamper va parok qismini bo'yab berishlari bilan birga 350 ming so'm atrofida bo'ldi. Orqaga knopka o'rnatilgan, knopkani narxi 35 ming so'm. Shtuchni center zamok o'rnatilinadi. Center zamokni narxi 25 ming so'm va simpim rasxod приблизительно 100 ming so'm atrofida bo'ladi. Bitta relye qo'yiladi va xizmat haqqi 80 ming so'm, ya'ni 180 ming so'mga bagaj knopka o'rnattirsa bo'ladi. Bu qulayligi signalizatsiyadan yopgan paytida bu knopka ishlamaydi. Faqatgina signalizatsiyadan qachonki ochilsagina knopkani bossangiz bagaj ochiladi va bu yonadi. Hozir yoqishini ham, yonishini ham ko'rsatib o'tamiz. Va zadni lampochkalariga ham oq yonadigan lampochkalar o'rnatilgan. Nomerni tepasiga ham oq yonadigan lampochka o'rnatilgan. Mana ko'k yonib turibdi.
zadniyga qo'yilgan diod lampochkalar, zadniyga qo'yilgan diod lampochkalarning narxi o'zi matrisda bitta taraf yonadi, biz ikkita taraf yonadigan qilib diod lampochka olganmiz, o'rnatganmiz to'g'riroq. Lampochkaning narxi 15 ming so'm, ikkita tarafini yonadigan qilib berish 20 ming so'm bo'ladi. Donasi 15 ming so'mdan lampochkani. Mana bu yerga ham keramika diod lampochka qo'yilgan, lampochkaning narxi 10 ming so'mdan. Knopka haqida gapirib o'tdik, video registrator bizgacha o'rnatilgan ekan. Gulishitil nasadka o'rnatilgan mana. O'zi matrislarda aksariyat matrislar mana shunaqa gulishitil nasadka o'rnatiladi. Gulishitil nasadka deganda mana. Endi ja bilmaganlar uchun ma'lumot, bilganlarni jahli chiqmasin. Ja endi dona-dona tushuntiryapti deb iloji boricha ko'pchilikka yaxshi yetkazib berishga harakat qilamiz. Vitraviklar o'rnatilindi. O'sha qovurg'a nomli vitravik yomg'irda, qorda oynani ozgina ochib, salondagi havo yaxshi aylanadi. Tashqi ko'rinish haqida gapirib o'tdik. Polni avtomobil hamma joyi, krilo, patalog, eshik, pol, bagaj, oldi krilo, oldi kapot, hamma yog'i, tarpetka qismlari, hamma yog'i xudo xohlasa juda ham yaxshi shuma izolyatsiya qilingan. Ya'ni pol qismi 2 sloy, bagaj qismi 2 sloy, patalog qismi 2 sloy, tarpetkasi 3 sloy bo'lgan va eshik qismlari ham 3 sloy bo'lgan. Bu shuma izolyatsiya ish jarayonida biz Comfort Mat firmasini materiallarini ishlatganmiz. Xudo xohlasa yaxshi chiqdi. O'zi avtomobilni haydovchi inson ham kecha kelib ko'rib juda ham xursand bo'ldilar. Endi ichki qismiga o'tamiz. Ichki qismida chexol o'rnatilgan, Mercedes dizayndagi chiziq-chiziqli chexol. Buni narxi hozirgi kunda 350 ming so'm. Deyarli barcha avtomobillarga bor. O'zimiz ishlab chiqariladigan Matiz, Nexia 1, Nexia 2, Nexia 3, Lacetti, Gentra, Spark, Cobalt hamma avtomobillarga kelsangiz inshaalloh do'konda bor. Ya'ni Comfort Tuning, qulay sozlash ustaxonasining va xuddi shu ustaxona hozirda do'konam yurg'izyapti. Duo qilib qo'yasizlar. Xudo xolisi avtomobil haydovchilarga va avtomobilga qiziquvchilarga barcha kerakli narsalarni kelajakda do'konga yig'ishga harakat qilamiz. Xo'p, salon qismiga keladigan bo'lsak, salonda AquaPrint qilingan, Matovi AquaPrint seri gullik deb nomlangan va AquaPrint nomlanadi. Polni salon AquaPrint qilingan, mana ichkaridan ko'rinishi. Chiziqlari seri rangda o'n tarafi, orqalari ham xuddi shunday qilingan. AquaPrint qilib berish hozirgi kunda Matiz Best avtomobillariga 650 ming so'm. Xo'p, endi bu knopkalarga e'tibor berayotgan bo'lsangiz, xrom qilingan. Har bir knopkani xrom qilib berish maksimal darajada eng qimmat narxi menimcha 10 dollardan hozirgi kunda, ya'ni 30 dollar bo'ladi uchtasi. Ferrum ruchka o'rnatilgan. Ferrum ruchka shu dumaloq yaltiraydigan. Buni narxi hozirgi kunda 65 ming so'm. O'rnatish qiyin emas, chiqarasiz, o'rniga qo'yib qo'yasiz. Rul o'rnatilgan. Sotuvda Porsche rul deb sotiladi. Dizayni o'shanga o'xshaganligi uchun tiptronik knopkalari bor. 10 tarafga signal, ya'ni Malibu signal ham bu avtomobilga o'rnatilgan. Malibu signalni yaxshisi hozirgi kunda 110 ming so'm, o'rnatib berish 50 ming so'm. Yana bitta reli olasizlar 15 ming so'm hisoblanadi u. Xo'p, 10 tarafga, ya'ni 10 taraf tiptronikiga signal o'rnatilgan, chap tarafiga Danley o'rnatilgan. Rulli multimediyasi magnitofonga ulangan, balandpast, kengash, shulla, popkadan popkaga va hokazo va hokazo va 10 taraf knopkasiga signal o'rnatilgan. Xo'p, rulni narxi hozirgi kunda 105 dollar, o'rnatib berish Matiz avtomobiliga 180 ming so'm. 105 dollarga qo'shimcha 10 dollarga shlift olinadi. Matiz avtomobiliga dumaloq bo'ladi, u tok o'tkazadigan narsa hisoblanadi va yana 10 dollarga maksimal narxlarni aytyapmiz. Bu narxlarda olishni hech kimga majbur, hech kim majbur emas. Palon ekan, pismadon ekan degan ortiqcha gaplar kerak emas. Kimga qanday narx qulay bo'lsa, qidirib topib, ana shu narxlarda olsangiz bo'ladi. Biz iloji boricha odamlar bozorlarga tushganda xursand bo'lishligi uchun ham maksimal narxni aytamiz yoki o'ziga kerak bo'lgan holatda inshaalloh ustaxonaga kelishsa yoki do'konga kelishsa narxlarni o'sha kundagi narxlarni aytib o'tamiz. Hozirgi kundagi maksimal narxlar hisoblanadi.
Hop, rulni narxini aytib o'tdik. Magnitofon, bulutchli magnitofon hozirgi kunda o'rtacha hisobda 120 dollar atrofida turadi. Pioneer magnitofon yaxshisi originali. Captiva richag o'rnatilgan, R orqada, ya'ni Matiz avtomobillar orqaga, zadnisi orqada bo'lganligi uchun mana shunday R orqada qilib Xitoy maxsus O'zbekiston uchun ishlab chiqaradi. Hop, Mercedes deflektor o'rnatilgan. Mercedes deflektor va Gert Specialka. Mercedes deflektorning narxi hozirgi kunda 10 dollar donasi. Har bir donasini o'rnatib berish hozirgi kunda 70 ming so'mdan. Matiz avtomobillariga tarpetkasi yechilmasdan iloji boricha mana shunday zazorlari adinka adnamu kelib yaxshi o'rnatishga harakat qilamiz. Gert Specialkasini narxi hozirgi kunda maksimum 10 dollar o'rnatib berish 30 ming so'm. Abshivkalari barcha abshivkalar laminatsiya qilingan. Laminatsiya qilib berish hozirgi kunda Matiz avtomobili 150 ming so'm. Video registrator o'rnatilgan. Bu kichkina, ya'ni ekrani kichkina bo'lgan video registratorlardan mana yonishi. Bu video registratori narxi hozirgi kunda o'rtacha hisobda 35 dollar turadi. Magicar 905 modeli bor. Buni mana o'zini ham ko'rsatib o'tamiz. Hozirgi kunda nitrasi, ya'ni srednye kachestvasi 70 dollar sotuvda. Originali 115 dollar hisoblanadi. O'rnatib berish Matiz avtomobiliga 150 ming so'm. Juda ham bir yoqimli bo'lgan, ko'rinishi juda ham chiroyli bo'lgan tablolarni e'tibor beryapsiz. Lamborghini fasonda qilingan. Mana qorong'uda yonishi va biz sizlarga hozir juda ham chiroyli holatni taqdim etamiz. Qorong'uda avtomobilni holati, ya'ni tunda haydovchi menimcha juda ham yaxshi kayfiyatda yursa kerak bunday avtomobilni. Juda ham chiroyli holatga keltirilgan, barcha salonlari oq yonadigan qilib, chiroyli qilib bezalgan, podsvetkalar qilingan, tablolari elektronli qilingan. Bunaqa tablo va pechka priborni oq qilib yoritib berish hozirgi kunda 650 ming so'm hisoblanadi. Avtomobil menimcha juda ham yaxshi holatda. Ko'pchilikka yoqdi. Ustaxonamizga kelib, birovga shunday ishxonani ko'rishga kelgan insonlar ham juda ham qiziqib qolishdi bu avtomobilga. Chunki ortiqcha qanaqadir yoqimsiz narsalar qilinmagan deb biz o'zimizni tajribadan kelib chiqib turib aytamiz. Mana shunday avtomobilingizni holatini yaxshilamoqchi bo'lsangiz, Comfort Tuning sahifasiga a'zo bo'lib va bizning ustaxonaga kelsangiz xursand bo'lamiz. Oyoqlarini tagiga ham oq yonadigan svetlar o'rnatilgan. Chiqolni narxini aytdikmi, aytmadikmi esimizda yo'q. Yana bir bor aytib o'tamiz. 350 ming so'm o'rnatish, sidenalarni yechib yaxshilab o'rnatib berish 70 ming so'm. Tablo podsvetkani narxini aytdik, magnitofonni narxini aytdik. Xo'p, ferrum ruchkalar ularni ham narxini aytdik deb umid qilamiz. Nobodo bu narsani narxlari esimizdan chiqib qolgan bo'lsa aybga buyurmaysiz. Video juda ham uzun bo'lib ketmasligi uchun iloji boricha qisqaroq qilishga harakat qilamiz. Endi bu avtomobilga ko'p narsa qo'yilganligi uchun hozirgi videoyimiz 12-13 minutdan o'tganligiga rozi bo'lasizlar. Comfort Tuning sahifasini kuzatuvchilarga rahmat. Kengroq tarqating va avtomobilingizning holatini yaxshilash uchun O'zbekistondagi qulay ustaxonaga keling.